Chilonzor tumani Do'mbirobod chorrahasida 73-son marshrut bo'yicha harakatlanuvchi avtobus yo'l transport hodisasini sodir etdi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining ma'lumotlariga ko'ra, avtobus haydovchisining boshqaruvni yo'qotishi Labo, Spark, 2 Nexia 3, 2 Matiz va Lacetti avtomobillari to'qnashuviga sababchi bo'lgan. Buning oqibatida avtobus yo'lovchisi va Labo haydovchisi tan jarohatlari olgan. Ularga tibbiy yordam ko'rsatilgan. Navbatchilik qismi holatni o'rgandi. Unga ko'ra, avtobus haydovchisi yonida harakatlanib kelayotgan yengil avtomobilning signali sababli cho'chib ketgan va boshqaruvni yo'qotgan. Sekin ketayotdim, qizil chiroq yonturuvdi. Mashinada taxlam turuvdi. Mashinada turuvdi. Men ham sekin ketayotdim. Yonimdan qotiroq mashina yashirina qilolmadim. Signal chalib oldi, yo'l berdi, signal chalib oldi va olib qochdim mashinani. Qaysi tomonga olib qochdingiz? Qaysi yo'l, qaysi qatnov qismida edingiz? O'rtarog'i dedi. Shu signal chalgandan sadalib qoldim-da, mana cho'chib ketdim. O'ngga o'vardim-da, menga yaqin yetib qo'ydi. O'ngga olib qochdim. Yuvargan bilmay qoldim. Tez bo'ldi. Tezligingiz taxminan necha edi sizda? Katta emas, bir 30 bo'lsa kerak. Nariga chorohada qizil chiroq turdingizmi yo harakatlanib ketayotganingizda yashil chiroq yongandimi? Kim bo'lganligimi men o'rtalarida. Yo, bu chorohaga ketayotganim yo'q. Nariga Nurxon chorohasi bor-ku bunda. Yashil yo'lni turdim sizda yo qizil chiroqdan keyin harakatlanib keldingizmi? Yo'q, o'tdan. Mana bu svetofordan keyingi yo'ldan boshlandi. Hammasi tez bo'ldi, buna qila olmadim. Angla olmadingiz. Yo'q, juda tez bo'ldi hammasi, mashina to'xtab o'chib qolmaguncha bilmadim o'zim ham. Juda alaq qoldim. Shoshilib qoldim. Haydovchining ta'kidlashicha, bu vaqtda avtobusda 15 nafarga yaqin yo'lovchilar bo'lgan. Hech kimga hech narsa qilmadimi? Yo'q, hech kim. Ayol kishi kim? Bitta ayol kishi bordi murojaat qildi. Ha, anaqa. Yo, ustilariga anaqa odam ezib qo'ydi-da. O'zlari ishlasa qilmadi, tushib ketdilar. Mazkur holat bo'yicha mutasaddilar tergov oldi tekshiruvi o'tkazishmoqda.